Assalomu alaykum. Yassa. Tepasini bosdingmi? Boshdan ol. Assalomu alaykum. Sizlar bilan kamera qarshisida ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan travel vlog 9-sini olamiz. Xudo xolisi mana aylangan keldik. Ash Moskva shahri. Assalomu alaykum. Moskva shahri universitet metro Ashan торговый центр xullas qisqas. Har doim kamerani o'zim qo'limga olmasam bular olish bo'lmaydi. Deka, Moskvanich, Insta blogger bola. Xudo xolisa aylanib yuribmiz. Travel vlog dedik-ku. Endi bekorchilikda yotgandan vlog qilgan yaxshi. Assalomu alaykum. Barchangizlarni ayt bayramingizlar bilan chin yurakdan qutlaymiz. Hammani hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Nu, bu video hayitdan keyin chiqadi, ba'zi joylanadi. Endi sanli bilan hayit bayramini hammani tabriklaymiz bugungi kun bilan. Barcha yurtdoshlarimiz. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. U dedi. Qolgan bolalarni topib olaylik. Sizlar bilan hozir bir yarimda sport masterga kiramiz. O'zi kirgandan keyin bu narsa olamizmi aka? Nima olamiz? Hozirda haytdan keyin zal boshlanadi. Ha, sport. Zalga ichida bir-ikki kerak narsalar bor, ularni olib. Bo'ldi. Qarochi, zanimatsiya qilamiz dedik-ku. Shug'onamiz. Lekin nima olyapsan? Tappaydi, tappaydi. O'zi nima olmoqchi bo'lganini hali bilgan yo'q. Nima olaman deydi? Kapa, tishga. Kapa bu yoqda. Kapani mendan so'rasmi, men bilaman. Kapa bu yoqda, kel. Mana kapa. Har doim o'zim topib berishim kerak bu bolaga. Xullas, hurmatli do'stlar, salom qiling. Hozir qornim to'chqadi. Lekin hozir nima olganini ko'ringlar-da. Kechenni nima bu? Maloko ekan. Malokomi? Ayran. Qattiq ayron ekan. Xullas, hozir qornimizni to'qlaymiz, keyin aylanamiz, davom etamiz. Ketdik. Qolore. Opensiya. Zabiyoda aylanish davom ettiraveramiz aziz do'stlar. Hozirgina pauza qilamiz. Alo, bola menga o'xshar ekanmi? Mashinaga gapirib tursa yaxshi bo'ladi-da, chunki muzika bo'lsa avtobusga tushish mumkin. Matka yotib ko'rmasam. Xullas, uni qo'ylar aylanib yuribmiz, mazza qilib, xullas. Mana shaharning sentr markazlaridan bitta joyida kamerani tepani oling. Olayman. Tepani olayman. Moskva sentr joylardan birida. Sentrda. Kimdaki Moskva birga ishlab, birga yuradigan bolalarimiz mana. Gruppovoy. Bir ko'rsatib. Jamoa dedik-ku, jamoa. Jamoa. Ko'rsatdingiz. Bo'lib yuramiz mana. O'zing kel bu yoqqa ko'rsatsam, ovozim yetib bormaydi. Mikrofon. Mana Beka. Qirg'izistondan. Bloger. Tomir Qayr, Ubay, Qotxon, Bugun Qayr. Qaysi birini tanlaymiz?
Tak, tak, tak. Ben tanla koyuyorum ya. Dostlar, ben hemiz. O tarafız. KFC dükkan, burgerde. Nereye bayılın mı? Burger, minus var mı? Prosper. Alo beş. Dostlar, mana bugünkü vlogumuz o yüzden hayırlısı yetti. Doğalısız yetmediyle de ümitlemem. Keyingi vloglarda görüşkünce hayır. Salamat buyurlar. Gaplaşalım.